Mahmut. Halkımızda mening nafsim balodur, yongan o'tga solodir degan gap bor. Sodir etilayotgan jinoyatlarning ham asl ildizi mana shu nafs atalmish ajdarxoning yuragiga tushgan. Xo'sh, bu safar kimning nafsi xuruj qildi ekan? Voqealar rivojini kuzatamiz. Ruxsat eting o'rtoq boshliq. Hammasi rejadagidaymi? Xuddi shunday. O'tiring. Yaqında yana bir jinoyat fosh bo'ldi. Xo'jani hatto oila a'zolariga ham ko'rsatmayapti. Yaxshi. Faqat o'ldi degan xabar tarqab ketmasin. Tezkor guruhni hozirlang. Jinoyatchilar qalmoqqa yumishiga oz qoldi. Kechagina surishtirdim. Bizga sutni qimmat sotayotgan ekansiz. Siz keltirayotgan pechenyelar ham eskirgan. Bo'lishi mumkin emas. Bu atrofda meni mahsulotlarimdan arzoni ham, sifatlisi ham yo'q. Bor ekan. Biz yangi hamkor topib bo'ldik. Kimni? Ana, o'zi ham ketib qoldi. Ana opa. Hammasi tayyor. Yanagi oydan eng sifatli va sara mahsulotlarni yetkazib beramiz. Shartnoma tayyor bo'ldimi birdan? Albatta. Bo'ladigan ishni
Bo'lgani yaxshidir. Xursandman. Xafa bo'lmaysiz endi. Topgan hamkoringiz shu ona suti og'zidan ketmagan go'dak bo'ldimi? Bu nima deganingiz? Og'zingizga qarab gapiring aka. Buni bozor deydi aka. Har kim o'zi istaganini olishga haqli. Erkin raqobat deng. Shunday. Ko'ramiz. Qanaqa bo'lar ekan u raqobat. Demak, asosiy kelishmovchilikning tub yulduzi shu yer. Bir necha marotaba shunday bo'lgan. Boy Mirzaning mahsulotlari sifat borasida xo'janikidan ancha ortdi. Sifatsiz mahsulotlar orqali jabrlanganlar yo'qmi? Hozircha aniqlanmadi. Kuzatishni davom et. Erkin raqobat, halol kurash, boriga shukr qilish kabi tushunchalar Boy Mirzaning yuragidan yiroqlashgani sayin ularning o'rnini hasad, ig'vo va nihoyat mudhish jinoyatga qo'l urish ishtiyoqi egallay boshladi. Ya assalomu alaykum. Kiring. Assalomu alaykum. Menga qarab olar. Sen süt satırıyım bilen bugün akşapardan çıkıp getesen. Bunu mu degenin kes? Sen şu firmayı aç gülünce bütün şakardan men bakkan ben. Sıkı bilen mi? Ha? Demek yeni süt işler çıkarıp şu firma sizinki bilen rakabat yaşadıken bunu bize. Yeni mücazlarımda kandayı kılıp aynı yapsam maskara bas. Ularni men aytmadim. Qarab tur. Seni o'zim bir yo'lni qilaman. Ko'ramiz. Taklifga cho'ntagingiz nimadir-ku? Cho'ntakku bir ahvol. Ammo g'urur badavlat. Qancha qarz bera olasiz? Badavlat g'urur. Qarz so'ramoqchimi? Yetsam olim, yetmasa jonim. Yana bir qo'l tashlaymiz. Hamma qarzingni to'lasang, tegin o'ynaymiz. Buguncha yetar. Hech bir inson onadan jinoyatchi bo'lib tug'ilmaydi. Irodasizlik, mustaqil fikrlay olmaslik, alamzadalik kabi illatlar tuppa-tuzuk odamni qing'ir yo'llar sari boshlashi mumkin. Qolaversa, kishi o'z jahl va kibrini jilovlay olishi lozim. Xurshid esa boshqa yo'lni tanladi. Muqaddam sudlangandek, xuddi shunday. Nima karomat ko'rsatdi? Qasddan odam o'ldirgan. Yaqinda afd etilib, ozodlikka chiqdi. Odamni olasi ichida degan. Qilib aldamayaptimikan? Bir marta tovbasiga tayangan. Yana aldasa, yana tushadi. Xullas, bolaga bir imkoniyat beramiz. İşimizga yordam beradi. Qochib turgan? Ko'rolmayapman. Qochib tur, hozir o'ldiradi. Qochib tur. Buncha qiziqmasangiz?
Bekor qilding-da. Har safar shu joyini ko'ra olmayman. Men bu kinoni ko'rganman, baribir o'ldira olmaydi. Uni buni qo'ying. O'zingizda nima gaplar? Doim kelasiz-ku, mana shu televizorga termolganingiz termolgan. Ana, bundan ko'ra bolalaringizga termoling. Ja bo'lmasa? Nima ja bo'lmasa? Menga. O'zi butun umr termolib o'tadiganim sevgi xotin. Bu boshqa gap. Xo'sh, ishingizda nima gaplar? Ishda tinchlik. Xudo xolisa, butun shaharni sut mahsulotlari bilan ta'minlash bizni firmaga o'tadi, onasi. Qanday yaxshi, borib ketarkanmiz-da. Gap bunda emas. Xalqqa sifatli mahsulotlar yetkazib bersak, xalqning duosini olsak, pulni o'zi oqib kelaveradi. Tushunyapsanmi? Xo'janing hamma ishlari qonuniymi? Tekshirdim. Kredit olib, biznes boshlagan. Birdaniga shunday foydaga kirganmi? Hammasi qonuniy, mahsulot sifatli. Ishni ko'zini biladigan, mijozlar bilan jiddiy muomalada bo'ladigan tadbirkor. Ishxonasida muammo yo'qmi? Ishchilardan so'radik, maosh va sharoit yaxshi. Unda nega unga suiqasd uyushtirishgan? Boymirzaning boyligi zukkolik va bosiqlikdan emas edi. Faqatgina puldan iborat edi. Unga putur yeta boshlagach esa qop-qora mirzalikka o'tdi. Ana u xo'ja degani chiqdi-yu, ishlarim chappasiga ketdi. Yo'qotish kerak uni xo'jayin. Yo'qotish kerakligini-ku bilaman. Lekin qanday qilib? O'ylab ko'raman. Yaxshi tanishlarim bor. Nega qo'rqasan? Ochiroq aytaver. Uni oddigini o'ldirib yuborsak ham bo'ladi-ku. Masalan, yo'lda ketayotganda pichoq tiqibmi yoki bo'g'ibmi? Xo'sh, kim qiladi buni? Menda shunday bitta odam bor. Avval ham shu ish bilan qamalgan. Xullas, ko'zi qon ko'rgan itlardan. Itlaydimish qilib. Bo'lmasan. Solanga suv qo'yib o'rgansizlar o'tirg'ichga. Xavotirmang, hammasi yaxshi. Yaxshilab yuvib qo'yinglaring. Bu yigitga nima deysiz? Mashinani yaxshi yuvadi. Mashinani aytayotganim yo'q. Nimani aytyapsan bu? Qonni ham yaxshi yuvamikan? Rostdan ham qonni yaxshi yuvasanmi? Bunday ish qilish niyatim yo'q edi.
majburlashdim. Yo'q. Katta qarzim bor edi. Nega olgansan? Menga qara. O'zing yordam so'rab kelgansan. Ikkinchi marta qamalish niyatim ham yo'q ekan. Shuning uchun hammasini ochiq aytishga majbursan. Bu holatda ham baribir qamalaman. Unda nega kelding? Jazo yengilroq bo'ladimi deb o'yladim. Gapning indi Allohsini ayt. Nega qarz oldim? Qumor o'ynaganman. Lekin endi boshqa odam o'ldira olmayman. Unda bizga yordam berasiz. Qanaqasiga? Sen ular aytgan ishni qilasan. Biz xuddi jinoyat sodir bo'lgandek muhit yaratamiz. Xo'jani yolg'attakan o'ldirilgan holdagi rasmlarini ularga jo'natasan. Kelishdik. Lekin bola bilib qo'y. Sen ham jazosiz qolmaysan. Qumor uchunmi? Ha. Ammo vaqtida kelmaganingda qotillik uchun ham jazolanadi. Hammasini eplasa bo'ladi. Yaxshi yashashni ham, teskarisini ham. Lekin qaro qilmishlar so'ngida vijdon qiynaydi bizni. Lekin o'sha vijdondan asar ham bo'lmasa-chi? Xurshid, vijdoningga quloq tut. Har holda o'tirik. Qo'rqma. Senligini hech kim bilmaydi. Men yana odam o'ldirmoqchi emasman. Bu qo'lingdan keladi. Menga qara. Mana bu men. Xamir uchidan patir. Qolganini ishitib turgandan keyin olasan. Qumorda tushgan qarzlaringdan qutulib olasan. Siz naq yollanma qotilku. Juda oshirib yubordingiz. Ha, uka, xizmatni do'ndirding. Boplabdi, boplabdi. Endi pulni deganday. Pulni? Pul? Pul? Qanaqa pul? Qipat? Pul ukam. Bu senga chet el kinolarimi? Odam o'ldirib pul topadigan. Axir kelishganmiz-ku. Tayyorlanamiz yigitlar. Diqqat, kelishuv. Kelishuv bekor qilindi. Unda xo'jani kunini sanlarni ham boshingga solaman. Hey, hey. O'zingni bos. Qolgani 4000 oldi ketdik, ketdik. Bu bo'libdi.
alındı. Oldu, oldu. Ya şu joy yaxşı çıxdı. Buldu mu? Buldu. Adam gidip alıp getirdi. Bu ne koydular? Şimdi ülke cinayetçilerle uçlaşmamız için gerekli. Burası sabır kırasın. Aksiyonlar gelip kıyına geliyor. Seni hayat muhammatın geti yaptı diyorsun. Boy Mirza ve Dilşot bilan kelişkeninizde rasmlarını ve videolarını kursatasız. Yanınızda ovoz yozuvchi ve suratga oluvchi moslamalar bo'ladi. Ular menga ishonmasa-chi? Shuncha dalil tuluba. Demak, hammasi joyida. Haliyam, meni tirikligimni hisobga olsak, hammasi joyida. Sizga rahmat, hoja. Yo'q, sizga rahmat. Xurshidga rahmat. Unday bo'lsa, ishni yakunlab qo'yamiz. Hoca'yınca yakışı korunuş için hamma narsaga tayyor edim. Çünkü topuş tutuşun o kişinin kolu değildi. Kanca avrasam çünkü köp pul arttırardı. Şimdi bilsem kattık adaşken eken ben. Pul görücü koyup salk olsa odam uldurtup koyar edim. Pişoymam ben. Darım zor kötüyüp geldi. Sık maksatları işlep çıkarış bu içe. Şaharda yagana tedbir karadım. Hocanın firması açıldı yu. Benim biznesim kasatka uçurak başladı. Ben bunu hiç almadım. Hasat yaman narsayken. Adamını adaklarken. Hocanı uzun öldürsem kamalıp getemem de oyladım. Dilşat'ın taklifine göre Hürşit'ini yolladım. Hata kılgenekim ben. Eğer süt maksatlarımın sıfatını yakışlayanım da hocanın firması bilen irkin rakabatlaşken bularken ben. Afsız tamam. Halkımız azaldan halollikini, mardlikini en asosiy faziletler katorga koyadı. Bugün ham bu düşünceler hurmatimiz minbarida. Nafaqat ko'pkarlar, kurashlar, balki har bir ishda, xususan biznesda ham halol va mard bo'lishimiz, kamchiliklarimizni esa tan olib, ularni vaqtida tuzatishimiz darkor. Yo'qsa qalbimizga kibr va hasad chang solishi mumkin. Buning oqibatini esa yuqorida ko'rdik. Omon bo'ling.